İlim ma'rifat tarbiyasi. İlim ma'rifat tarbiyasi. İlim bizga osh nondan muso'rir. Farzand har bir ota-onaning o'zilmas umidi, ko'ngil quvonchi, nijot yulduzi va umrining davomchisi. Farzandlarni atrofli, ilmli, safoli, kelgusiga yaramli qizbasar qilib yetishtirish har bir ota-onaning muqaddas burchi. Bilqut farzand tarbiyasi bolalarning yaxshi hamrohi, ota-onalarning farzand tarbiyalashiga qobil yordamchisi bo'lib qolgusi. İlim bizga osh nondan muso'rir. İnsoniyatni hozirgidek taraqqiyotga erishtirgan, insoniyatning shalliq madaniyatini nurlantirib turgan va uni bizga ulashtirgan birla narsa bor. U bo'lsa-mu ilmdir. İnsonlar ilm egallash orqali g'aflatdan qutuldi. Yovaylik bilan xo'shlashdi. O'zlarining madaniyatini yaratib va mukammallashtirib, bugungacha davomlashtirib keldi. Qadimki shon shuhratli imperiyalar insonlarning ilmida ma'lum darajada kamolatga yetganlikning bevosita ifodasi edi. Misrdagi haybatlik, sirliq al-ihramlar, ko'zni chaqnatadigan madaniyat yodikorliklari, Babil davlatida yaratilgan shalliq madaniyat, Paris zamonida barliqqa kelgan ilmiy hayot, Hindistonning yuksak taraqqiy qilgan madaniyati, Yevropa madaniyatining bo'shki hisoblangan Yunan Rim madaniyati, qadimki Jungoning shalliq madaniyati qatorliqlar insoniyat jamiyatining parlaq va qadimiy madaniyat qatlamiga vakillik qiladi. Uningdan boshqa keyingi kunlarda bayqalgan Amerika quruqliqidagi indiyalardan Maya, Inka, Azteklar madaniyatimi insonlarning zo'r darajada qiziqishini qo'zg'amoqda. Mana bu xil madaniyatlarni manba qilgan insoniyat madaniyati bir-birini to'liqlash, ilmda yuksalish, o'zaro ta'sir ko'rsatish asosida bugungidek shalliq taraqqiyotlarga erishdi. Mana bular ilmning tangdoshsiz qudratini namoyon qilib berdi. Uyg'urlar qadimki madaniyatli, ilm suyar, ma'rifatga erisman xalqlarning biri. Mana bu paketni farzandlarning qalbiga singdirish nihoyatda muhim edi. Uyg'urlarning ilm ma'rifat ro'yi Ipak yo'lida o'zgacha tusda rivoj tepib, Ipak yo'li madaniyatiga nihoyatda muhim tuhfa qo'shgan edi. Muhtaram buvay mana mushu paketlarni navrasi Beliqutchanga so'zlab berib, uning qalbida ilm ma'rifatga bo'lgan tashnalikni uyg'otishni niyat qildi. Beliqut farzand tarbiyasi. Bugun Beliqutchan maktabdan nihoyatda xushal holda qaytib keldi. U qandaqdir yangi masalaga yo'liqsa yoki biror yangi narsani bilib olsa, mushunda xushal bo'lib ketadi. Buvay uning kayfiyatiga qarabla, uningga biror ishning ta'sir qilganligini, kiyimlarini almashtirib chiqibla churuqlab so'zlab ketadiganligini pamladi. "Buva!" dedi Beliqutchan hayajon bilan. "Bugun adabiyot o'qituvchimiz bizga yana yangi narsalarni so'zlab berdi." Buvay ig'ir besiqlik bilan. "Aytqina tatliq bolam. O'qituvchim zodi nimalarni so'zlab berdi?" deb so'radi. O'qituvchimiz xalqimiz orasida yangi madaniyat harakatining boshlanishi va Uyg'ur yangicha ma'rifining borliqqa kelishi va taraqqiy qilishi haqida so'zlab berdi, dedi Beliqutchan. Mundoq degan. O'qituvchim bu haqda nimalarni dedi? Buvay qiziqib so'radi. O'qituvchimiz bizga Beliqutchan qiziqib so'zini davomlashtirdi.
xalqimizning azaldan nihoyatda ma'rifatli xalq bo'lganligini, qadimdan tortib nihoyatda mo'l va rangorang madaniyat meroslarini qoldirganligini, har soha, har kasbda ilmiy asarlarni yaratganligini, hatto ba'zi asarlarning dunyoviy shuhratga ega bo'lganligini so'zlab berdi. Yana-chu? Yana xalqimizning ilmlik bo'lish, ma'rifatni suyish an'anasining har qanday qiyin sharoitida pasayib qolmaydiganligini, balki sharoit yor bergan ahvolda joy-joylarda ilm ma'rifat gullarining po'raklab ichildiganligini misollar bilan so'zlab berdi buva. Bu haqda u yana nimalarni so'zlab berdi? Buvay aldirab so'radi. Buva, muallim bu vaqtda noit ko'p narsalarni so'zlab berdi. Dedi Beliqutjon buvisiga ma'nali qarag'anicha. Xalqimiz 15-asrdan keyin g'aflat uyqusida toza uxlabdi ekan. Toki 19-asrning oxirigacha uxlabdi. Oxirda Akufku Musaboyevlar Qashqa, Otish qatorliq joylarda yangicha maktab ochib, fanniy ma'rifni borliqqa keltiribdi ekan. Uningdan keyin rayonimizning joy-joylarida yangicha maktablar qurilibdi ekan. Toki shunday vaqtgachilik joy-joylarda ma'rifat mash'allari yinib, xalqimizning hozirgi zamon ma'rifi tadrijiy shakllanishga boshlabdi ekan. Shundaqmi buva? Ha, shundoq bo'lgan bolam. Undaqda siz qachonlarda o'qigandingiz? Men oldingi asrning 50-yillarida o'qigan. Buvay xuddi o'tmishga qaytgandek nazarni yiroqlarga tikinicha so'zlashga boshladi. U chog'larda o'ttir boshlang'ich ma'arifi rivojlanib qolmasdan, balki o'ttira va oliy ma'arifmi xeyli yuksalib qolgan edi. Men ana shu chog'larda o'qigan edim va kelgusida o'qituvchi bo'lib, avlodlarning qalbiga ma'rifat nuri chechishni o'zimning umrlik g'oyis qilgan edim. Mana shuningdan boshlab men ma'arif sifida ishlab keldim. Uningdan keyingi ishlarni men sana takror so'zlab bergan edim. Beliqutjon buvisining kechirmishlarini 5 qo'ldek biladi. Uning ilm tarqitish ishlari uchun qanchalik zo'r badal to'laganligini biladi. Shunga bu haqda uni yana gap qoldirishni xohlamadi. Uning ko'nglida tugin bo'lib qolgan savollar xilili bor edi. Buva, dedi Beliqutjon muhtaram buvayning bo'yniga esilib, erkalab turib. Mana ajdodlarimizning ilm ma'rifat ruhi haqida so'zlab bersangiz, sizdan to'liq minnatdor bo'lgan bo'ladimi? Men bu sana mushaqt so'zlab berishni uzundan beri orzu qilib kelgan edim. Buvay birdan ruhlanib ketdi. Qani vaqt kelsin deb kunlarni o'tkazaverdik. So'zlab bersam, anglashni xohlamsan? Albatta xohlayman-da buva, jon deb xohlayman. Dedi Beliqutjon xo'shallikdan sayravatgidek bo'lib. Muhtaram buvay kelini qarab qo'yib. Jon qo'zam, quloq silib angla. Dedi vazmin ahangda. Xalqimiz uzoq asrlik taraqqiyot jarayonida ilm orqali qudrat tepishni tashabbus qilib keldi. Her qanday qilib bo'lsa-mu, farzandlarni ilmli qilib tarbiyalashga ahamiyat berish har bir ota-onaning bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati va majburiyati ekanligini ta'kidladi. Shuning uchun biz ajdodlarimizdan bizga yodgor qolgan Idiqut, Kiroran, Beshboliq, Olmaliq, Balasog'un, Qashg'ar qatorliq qadimiy shahar xaroballarini, Bezaklik, Qizil, Qumtira ming uylarini va nurg'un qadimiy izlarni, qabristonliklarda bayqalgan osor atiqalarni buningga pokit qilib ko'rsatalaymiz. Bularga saltanat surish, hokimiyat yurgizish,
va xalqning moddiy ehtiyojini qamdash maqsadi va ehtiyojidan barliq kelgan madaniyat javharlaridan iborat. Shu narsa esingda bo'lsinki, bola. Bir millatning ma'rifatli bo'lishining belgisi yiziq ijod qilish va u yiziq bilan o'zlari yaratgan va bayqagan aqliy tafakkur javharlarini xotirlab kitob qilib bitishdan iborat. Uyg'urlar bu jihatda haqiqatanmi nasl chorvachilikni asos qilgan millat va xalqlardan ro'shan holda olg'a ketgan millatlarning biri hisoblanadi. Buningdan 1300 yillar ilgari O'rxun Silingi daryolari vodisiga tiklangan mangu tosh yodgorliklari xalqimizning moddiy va ma'naviy madaniyatini yo'ritib beradigan eng ro'shan dalillarning biridir. Uningdagi dabdabilik va jasorat bilan aytilgan xitoblar, hayot mamotlik hokimiyat qarashi bizni har doim cheksiz ilhomlantirib turadi. Milodiya 9-asrdan 14-asrgacha mavjud bo'lgan İdqut Uyg'ur xonadonligida maydonga kelgan har xil yozma yodgorliklar va dunyoviy adabiyot namunalarimi bizga nihoyat zo'r ma'naviy qudrat bag'ishlaydi. Qarxoniylar Uyg'ur xonadonligida maydonga kelgan dunyoviy tunji selishtirma tilshunoslik namunasi Türk Tillar Divoni va olamshumul qudratga ega didaktik falsafiy asar Qutqatubilik. İlimlik bo'lishni tashabbus qilgan Atabatul Haqqoiq qatorliq asarlar xalqimizning ilmga bo'lgan herisligi va vatanparvarlik ruhini nihoyat zo'r darajada yo'ritib berdi. 15-asrda Alisher Navoiy Bobur vakillik qilgan ma'rifatchilik ideyasi, Mashrab, Arshi, Nizoriylar vakilligidagi ma'rifatchilik iqim tarafdorlari bizni xalqimizning ma'rifatchilik va ilm suyar ruhidan har vaqt xabardor qilib turdi. Xalqimiz porloq ilm-fan ruhiga ega bo'lib, tarixdan buyon nurg'un ilm-fan gigantlarini yetishtirib chiqqan. Dedi buvay boyiq so'zlarni kuchaytirib. Mahmud Qashqari, Yusuf Hasojib, Xorazmi, Ibn Sina qatorliq ilm-fan gigantlari dunyo ilm-faniga zo'r tuhfa qo'shgan. Uyg'ur xalqi turk tilli xalqlar ichida eng burun madaniyat davriga kirgan va shahar hayotini boshlagan. Turmushga ishlatiladigan ommabop ilm-fan sohasida o'ziga xos uslub yaratgan. Turmush buyumlari, kiyim-kechak, yemak-ichmak, suv qurilishi, har xil pishiqlab ishlash buyumlari, tibbiy ilm va boshqa sohalarda xil zo'r natijalarni borliqqa keltirgan. Xalqimiz bola tug'ilib 7 yoshdan boshlab maktabga berib, ilm o'rgatishni ota-ona bo'lg'uchining majburiyati deb bilgan. 15 yoshdan 18 yoshga kirguncha ilmning hammasi kamolatga yetishni tashabbus qilgan va mushundoq kamolat egillarini yuksak hurmat bilan tilga olgan. Ularga ergashgan. Uyg'ur xalq cho'chaklarida doim xonishning ko'zi yo'rib, oy desa og'zi bor, kun desa ko'zi bor, bir o'g'il yangibdi. Bola 7 yoshga kiribdi va 15 yoshigacha hamma ilmni o'rganib bo'pti. Alam mahorati bilan o'zini chiniqtirib, 18 yoshga kirguncha qalamdimi, alamdimi kamolatga yetibdi degan tafsilotlarni doim uchirtamiz. Mana bu xalqimizda ilm-fan ruhining yiltizning qanchalik cho'nqurligini tushuntirib berdi. Xalqimiz ichidan yetishib chiqqan ilm gigantlarimi ilm o'rganish, ilmlik odam bo'lish haqida ko'plagan durdonlarni qoldirib ketgan. Bo'libmi, buning ichida Yusuf Hasojib bilan Mahmud Qashqari, Ahmad Yuknakilar ilm o'rganishning naqadar ahamiyatli ekanligini har taraflama cho'nqur izohlab ko'rsatib bergan.
Buvay sal hayajini besib elib, çaydan azroq ichib kelini namdib oldi va so'zini davomlashtirdi. Biliqut farzand tarbiyasi. Jinim balam, xalqimiz ana shundoq ilm ruhiga boy xalqlarning biridir. Xalqimizning ilm ma'rifat ruhi bugungi kunda bizga udum bo'lib qoldi. Undaqda ilm degan nima? İlim bilish demakdir. İlimning fazilatli narsa ekanligini aql bilan bilish mumkin bo'lib, u vaqt qadimdan hozirgacha yozilgan kitoblarda o'zgacha xos uslubda uchurlar berilgan. İlim sohasida haqiqatni tonish, abadiy bo'lgan hayotga erishish, doimiy baxtsizlikdan xalos bo'lish mumkindir va ilm sababli her kim öz vazifasini biladi. Boshqalarga tajovuz qilmaydi. Ilm ruh lazzati bo'lganlik uchun uningdan ustun turadigan ikkinchi bir lazzat aslo bo'lishi mumkin emas. Ilmning o'zi lazzatli narsa bo'lganlik uchun lazzatli narsalarga sababchidir. İnsonni eng buyuk martabalarga erishtirgan va nomlarini keyingilarga qoldirgan narsa dal ilmdir. Ilm martabasi mustahkam martaba bo'lib, yo'qotilish, bekor qilinish xavfi bo'lmaydi. Ilm iztirob vaqtida sirdosh, g'urbatda yo'ldosh, xilvatda qo'ldosh, dushmanlarga qarshi turg'uchi ishonchlik bir quroldir. İlimden ortiq boylik, nodonlikdan ortiq peqirlik yo'qdir. Haqiqiy odam bo'lish uchun qitirqinib bilim egilashga to'g'ri keladi. Biz ilm egilash orqali tug'ma aql farosatni texmi voyaga yetkaza olamiz. Odamga xos ustun xarakter yetildira olamiz. Ilmga intilgichlar bilan birga bo'lib, u jamiyatning ehtiyoji, odamilik xarakterining ehtiyojidir. Odam tabiiy iqtidori bilan tug'iladi va uzun muddat qitirqinib ilm egilash orqali tadrijiy voyaga yetadi. Ilm mash'ili bilan aqlni yo'ritib, insonga xos ruh va xarakterda o'sib yetilish uchun asos bo'ladi. Ko'z nurim balam, Qulqum sizda jinim buva. İlim davrning eng jonliq inkosi sifatida kundan kunga yengilib bordi va davrning taraqqiyotini olg'a siljitishda eng muhim rolini joriy qildirdi. İnsanlar o'tni bayqagan kundan tortib, o'zlarining qudrati va aql farosati haqida uzluksiz izlanishga boshladi. İnsanlar öz aql bulqini qizish va uni joriy qildirishga ahamiyat berganlikdan zamonlarning o'tishiga ergishib, bilim va tajribalar to'planib, yana davr taraqqiyoti uchun xizmat qildi. Buning natijasida insonlar bir davrdan yana bir davrga yangi ruh va qiyofat qadam qo'yishga boshladi. Elektr tokining kashf qilinishi va uning keng ko'lamda ishlatilishiga ergishib, insoniyatning taraqqiyoti g'oyat zo'r yuksalish imkoniyatiga erishdi. Bugungi kunda insonlar yuksak aqliylashgan uchur davri turmoqda. Mana bu taraqqiyotlar ilmning haqiqiy qudratini bizga namoyon qilib berdi. Ilm ana shundoq ma'naviy qudrati orqali insoniyatni g'oyat zo'r muvaffaqiyatlarga erishtirdi. Muhtaram buvay Beliqutjanning inkosini bermoqchi bo'lib, uningga qaradi. Beliqutjanning butun zehni bilan gapiga quloq serayotganligini ko'rib, mamnunligi oshdi-da, so'zini davomlashtirdi. Aziz balam, ilmning ta'rifi haqiqatan nihoyat ko'p. Shundoqkan, Qisqasi, ilmning inson uchun oshnandimi zo'ridir. Chunki qo'rsoq to'yg'izish bilan mashg'ul bo'lib, hayotlikni davomlashtirish moddiy ehtiyojning taqozzosidan kelib chiqqan bo'lib,
o'zining bu xil ehtiyojini bir narsa yeyish orqali to'liqlab ketishni hayvonlarmi biladi? Halbuki ilm egilash, ilm orqali ro'noq tepish, o'zining insoniy xususiyatini texmi joriy qildirish, sifatli yashash muhiti yaratish insonning qo'lidan keladi. İnsan mana bu maqsad va nishonlarga qitirqinib ilm egilash yo'li orqali yetadi. Shuning uchun bizga qo'rsoq to'yg'izdigan oshnandimmi ilm zarur deb qaraymiz. Oshnanni tirikchilik yo'li bilan tepib olg'ili bo'ladi. Ammo ilmni qitirqinish, ijtihod qilish yo'li orqali qo'lga kirgizgili bo'ladi. Mumkin bo'lsa, mening ilm haqidagi bu so'zlarimni aql tarozangda dangsab ko'r va ijtihod bilan ilm egilash, ilmda kamolat tepish yo'lini tut. Shunda qilsang, ilm senga xosiyat, yuksak martaba, eng muhimi ulug'vorlik, yuksak insoniy xarakter va sifatli yashash muhiti yaratib berdi. Biliqutjan ilgari ilm o'rganishni maktabga berib o'qish, belgilangan darsliklardagi bilimlarni o'qituvchining yetakchiligida o'rganish va darsdan sirtqi ba'zi materiallarni o'qib qo'yish tabli tushungan bo'lsa, endi uning bu tushunchasi nihoyat oddiy bo'lib tuyulyotadi. U o'zining ilm haqidagi durdonlari, ilm egallashning xosiyati va ilmlik bo'lish tajribalarini ijtihod bilan o'rganish qaroriga keldi. "Jinim buva", dedi u hayajonlangan holda. "Ilm to'g'risidagi so'zlaringizni anglab, o'zimning bu jihatda haqiqatan cho'lti ishkanligimni his qildim. Bu vaqtda yanada cho'nqur va kengroq so'zlab berishingizni chin qalbimdan umid qilaman." Balam, sen texi kichik. Buvay Biliqutjani bag'riga besib turib so'zlashga boshladi. Sen toza tarbiyalaydigan, dilingga ilm nuri raso ta'sir qiladigan bosqichda turibsan. Mana mushu chog'dan boshlab sening qalbingda ilmga hirislik qo'zg'alsa, keyin cho'qim ilmning yuksak cho'qqisiga chiqishingda masala yo'q. Men sening mana mushu paslangni ching tutib, dilingga ilm ruhini singdirmoqchiman. O'qigan o'g'il atidan ulug'. Ovozliq kitob Abdi Tali.